Yo'l harakati qoidalariga ko'ra bo'laklar bo'yicha harakatlanish yo'nalishini ko'rsatuvchi belgi va chiziqlar bilan jihozlangan hamda jihozlanmagan joylarda haydovchilarning qanday tartibda harakatlanishi ko'rsatilgan. Ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarni kuzatganimizda chorrahalarda, qayrilib olish va burilish joylarida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalariga ko'zimiz tushadi. Ushbu yo'l transport hodisalari yuzaga kelishida chorrahalarga kirishdan oldin hamda qayrilib olish va burilishdan oldin haydovchilar egallash shart bo'lgan bo'laklarni o'z vaqtida egallamaganligi yoki ushbu bo'laklar bo'yicha harakatlanish yo'nalishini ko'rsatuvchi 581, 582 axborot ko'rsatkich belgilari yoki 118 yo'l yotiq chizig'i o'z o'rnida belgilanmaganligi sabab bo'lmoqda. Qoidalarning 56-bandiga ko'ra, aylanma harakatlanish tashkil qilingan chorrahalarga kirishdan boshqa barcha hollarda qayrilib olish, o'ngga va chapga burilishda haydovchi harakatlanishi mo'ljallangan yo'nalishning eng chetki bo'lagini egallashi shart. 58-bandga ko'ra, haydovchi avtomobilining tashqi gabaritlari, kengligi, uzunligi hisobiga va boshqa sabablarga ko'ra 56-bandda belgilangan tartibda eng chetki bo'lakdan qayrilib olishni va burilishni bajara olmasa, ushbu talablardan chetga chiqishiga yo'l qo'yilishi belgilangan. Boshqa sabablar deyilganda, haydovchi harakatlanmoqchi bo'lgan eng chetki bo'lakda ta'mirlash va sozlash ishlari yoki transport vositasini yurgizish imkoniyati bo'lmaydigan darajada buzilib to'xtab qolish holatlarini misol tariqasida keltirish mumkin. Shu kabi holatlarda haydovchiga qoidalarni chetlab o'tishga ruxsat beriladi. Eng chetki bo'lakda tirbandlik holati yuzaga kelgan vaqtda qoidalarni chetlab o'tish taqiqlanadi. Ya'ni tirbandlik qoidalarni buzishga sabab bo'lmaydi. Qoidalarga ko'ra 581, 582 axborot ko'rsatkich belgilari hamda 118 yo'l yotiq chizig'i haydovchilarga bo'laklar bo'yicha harakatlanish yo'nalishini ko'rsatadi. Ushbu belgilar bilan belgilangan yo'lning eng chetki chap bo'lagidan chapga burilishga ruxsat bergan joydan orqaga ham qayrilib olishga ruxsat beriladi. Eng chetki so'ziga e'tibor berishingizni so'raymiz. Aynan eng chetki bo'lakdan orqaga qayrilib olish mumkin. Poytaxt va viloyatlarning shahar va tumanlardagi ko'plab chorrahalarga kirishdan oldin bo'laklar bo'yicha harakatlanish yo'nalishini ko'rsatuvchi belgi va chiziqlar o'z o'rnida o'rnatilmaganligi sababli haydovchilar o'rtasida turli tushunarsiz holatlar, ularning ortidan esa hattoki yo'l transport hodisalari ham yuzaga kelmoqda. Barcha haydovchilardan qayrilib olish va burilishdan oldin qoidalarda belgilangan tartibda tegishli bo'laklarni egallab harakatlanishlarini so'raymiz. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.